Twitter muhim infratuzilmalarga bevosita zarar yetkazuvchi tasdiqlanmagan iddaolarni o'chirib tashlamoqchi. Bu qaror Britaniya va Yevropaning boshqa mamlakatlarida mobil aloqa minoralariga uyushtirilgan hujumlar ortidan olingan. Biroq Twitter agar zo'ravonlik uyg'otmasa, 5G texnologiyasiga aloqador fitna nazariyalarini olib tashlamoqchi emas. Koronavirus lockdowni dunyo bo'ylab musiqa sanoatiga qattiq zarba berdi. Spotify Stream ilovasi muxlislarning san'atkorlarga ehson qilishi uchun imkon yaratdi. Endilikda pandemiya tufayli ishsiz qolgan musiqiy guruhlar xayriyalarni olish uchun maxsus nishondan foydalanishi mumkin. Elon Musk yerdan ko'rinishini kamaytirish maqsadida SpaceX sun'iy yo'ldoshlari tarqatayotgan yorug'likni o'zgartirish ustida ishlayotganini aytmoqda. Qorong'u osmonda yo'ldoshlar ko'ringani haqida ko'plab xabarlar chiqqan. Elon Musk'ning kompaniyasi xalqaro internet sifatini yaxshilash yo'lida minglab sun'iy yo'ldoshlarni uchirishni rejalashtirgan. Dunyoda atrof-muhit muhofazasiga bag'ishlangan Yer kunining 50-chi yubileyi onlayn tarzda nishonlandi. NASA Yerning o'tgan 50 yildagi videosini e'lon qilgan bo'lsa, Yevropa fazo agentligi marhum fizik Stiven Hokingning fazo dunyoni birlashtirishi to'g'risidagi xabarini tarqatdi.